Tejamkor kam pul sarflaydigan milliarderlar reytingi. Bu g'alati ko'rinishi mumkin. Ammo dunyodagi eng badavlat odamlar o'z hayotlaridagi iste'molchilik odatlari borasida juda ham kamtari. Tejamkorlik yetarlicha subyektiv tushuncha. Siz taomlanishni biror bir umumiy ovqatlanish muassasasida emas, uyda amalga oshirishni, shu bilan birga imkon qadar arzonroq aviachipta sotib olishni tejamkorlik deb o'ylashingiz mumkin. Ammo milliarder uchun tejamkorlik bu Volkswagen yoki Toyota rulida uni boshqarib bora turib, ishga jinsi shimda va yengil futbolkada borishdir demakdir. Ular o'zlari uchun xususiy samolyot yoki o'z hududiy mulklarini kengaytirish uchun orol sotib olishlari mumkin. Biroq bunday qilmaydigan milliarderlar ham juda ko'pdir. Ayrim misli ko'rilmas darajadagi badavlat odamlar juda kamtarin ekanligi ishonish qiyin bo'lgan faktlardan biridir. Ularning har biri o'zlariga tabiiy kishilar kabi mahalliy oshxonada ovqatlanishdan tortib, to o'zlari bemalol sotib olishga qurbi yetadigan va nisbatan qandaydir tiyinlarga teng keladigan qiymatdagi uylarda yashashga ko'rinish olgan tejamkorlik odatlariga ega. Dunyodagi eng badavlat sarmoyador Warren Buffett hozirgacha 1958-yilda 31500 dollar evaziga sotib olgan uyda yashaydi. Uning shaxsiy boyligi 89.9 milliard AQSh dollariga teng. Bu odam dunyodagi eng kamtarin va dono milliarderlardan biri. O'zining o'ta badavlatligi va yuqori mavqeiga ega ekanligiga qaramay, u eski uyidan boshqa yerga ko'chib o'tishni orzu ham qilmaydi. U o'zi bilan birga mobil telefon ham ko'tarib yurmaydi. Uning ish stolida esa kompyuter ham yo'q. Warrenning do'sti Bill Gates Warren yashaydigan Omoha shahriga kelganida u Billni aeroportda hamisha o'zi kutib oladi. Bundan tashqari, Warrenning didi ham o'ta nozik emas. Milliarder fast food kompaniyalari, jumladan Coca-Cola, Burger King, Dairy Queen birlashmalariga sarmoya kiritish bilan birga, uning o'zi ham shunday taom bilan tanovul qilishni juda yaxshi ko'radi. Aytishlaricha, bu sarmoyador har kuni kartoshka chipslarni iste'mol qiladi va bir necha butilka kola ichadi. 2014-yilda aksionerlar yig'ilishida Warren uning daromadiga bog'liq bo'lmagan o'z hayoti to'g'risida gapirib berdi. Mening hayotim hozirgidan ham ko'ra baxtliroq bo'lishi mumkin emas. Aslida, agar mening 6 yoki 8 uyim bo'lganida ancha battar bo'lar edi. Mening hamma narsam bor. Menga boshqa hech narsaning keragi yo'q. Chunki ma'lum bir paytda hashamat hech qanday mazmunga ega bo'lmay qoladi. Facebook asoschisi va bosh direktori 30 ming AQSh dollari narxidagi Golfda harakatlanadi. Shaxsiy boyligi 76.7 milliard AQSh dollariga teng. Milliardlarga qaramay, Mark o'zining xotini Priscilla va ikki qizi bilan birga ancha kamtarin hayot tarzini olib borishadi. Bir marta undan nima uchun doimo bir xil futbolka va jinsida yurishlarini so'rashganida, ijtimoiy tarmoq asoschisi o'zini yo'qotmay, "Men o'zimning hayotimni kerak bo'lmagan qarorlar qabul qilishdan nari bo'lishga qaror qildim. Kun davomida esa men ishimni yaxshilashga yordam beradigan qarorlar qabul qilaman" deya javob bergan edi. Hashamatli hayot alomatlari 33 yoshli Markda hech qachon alohida taassurot qoldirmagan. 2015-yilning oxirida u o'z umrining so'ngiga qadar aksiyalarining 99% ni xayr-ihson qilish niyatida ekanligi to'g'risida xabar bergan. Mark ko'pincha McDonald's ovqatlanadi. Uning to'yi esa Palo Alto'dagi uyining hovlisida bo'lib o'tgan. Uning hisob raqamida shunday katta miqdordagi milliardlarning mavjud ekanligiga qaramay, Mark o'z to'yi uchun bor yo'g'i 7 million AQSh dollari sarf etgan xolos. Mark Zuckerberg 2014-yilda o'zining eski avtomobilini sotib, 30 ming AQSh dollari evaziga yangi Golf sotib oladi.
Gruppa Carso ni tashkil qilgan meksikalik fuqaro Carles Slim Helu 40 yil davomida bitta uyda yashagan. Shaxsiy boyligi 70.1 milliard AQSh dollariga teng. Meksikalik oligarx Carlos Slim hech narsaga ortiqcha pul sarflamaydi. U o'zining boyligini turli serdaromad kompaniyalarga sarmoya qilib kiritadi. O'zi bilan birga birinchi intervyusida u boylik mevali bir bog'. U bog'ni doimo parvarish qilish, uning o'sishi to'g'risida qayg'urish kerak. Hosilini esa kamdan-kam hollarda terib olish mumkin deb aytgan edi. Bugungi kunda Carlos 78 yoshda va u Meksikadagi eng badavlat odam. Lekin unda hamon xususiy yaxtalar yoki samolyotlar kabi hashamatli buyumlar yo'q. U mana bir necha yildirki eski Mercedes-Benz mashinasida harakatlanadi. U o'zining kompaniyalariga ham xuddi shunday tejamkorlik bilan yondashadi. Xodimlar uchun yo'riqnomalarda hatto barqarorlik paytlarida ham oldimlikka rioya qilish kerak deb yozilgan. Carlos 40 yildan ko'proq bitta uyda yashadi. Shuningdek, o'z farzandlari va nabiralari uchun o'z qo'llari bilan bajonidil taom tayyorlab beradi. Uning bir necha qiziqishlari ham mavjud. Bu marhum rafiqasi xotirasiga bag'ishlangan tasviriy san'at. Sotishga urinib ko'rgan Mentettendagi dang'illama hovli uy va kulbaga sigaralardir. Dish Network raisi Charlie Engenga har kuni uyida ishga buterbrod olib boradi. Shaxsiy boyligi 14.5 milliard AQSh dollari. Charlie'ning aytishicha, uning tejamkorligining ildizi Buyuk depressiya davrida o'sgan onasining bolaligidan izlash kerak. Shuning uchun ham mening qizil daraxtdan yasalgan stolim yo'q deydi u. Milliarder har kuni uyidan bir necha buterbrod olib ketadi va yaqin kunlarga qadar chet ellarga safarlar paytida u o'z xodimlari bilan bir nomerda yashab yurgan. Inditex asoschisi Amoncio Ortega doimo Zara kafeteriyasida o'zining xizmatchilari bilan birga ovqatlanadi. Shaxsiy boyligi 75.3 milliard AQSh dollarini tashkil etadi. 2016-yilda Zara asoschisi dunyodagi eng badavlat odamlar ro'yxatidagi 2-chi o'rinni egallaydi. Ammo bu uni tejamkorlikni to'xtatishga undamadi. Amoncio juda ko'p vaqt mobaynida o'ta kamtar tarzda yashab kelgan. U xotini bilan birga Ispaniya La Coruña'da tinch va osoyishta bir xonadonda yashagan. U doimo bitta kafega borib, o'z kompaniyasining kafeteriyasida o'ziga tobiy xizmatchilari bilan birga ovqatlangan. Ispaniyalik milliarder juda sodda va kamtarin kiyinib yuradi. Uning tashqi ko'rinishi oq ko'ylak, kulrang shim va ko'k blazerdan iboratdir. Ayrimlar uni tejamkor deb bo'larmikan? Axir uning ixtiyorida 45 million dollarga teng shaxsiy samolyoti bor deyishadi. Shunga qaramay, u juda kam sayohat qiladi, chunki u doimo ish bilan mashg'ul. IKEA kompaniyasining asoschisi Ingvar Kamprad ko'pincha avtobusda yurgan va o'lguniga qadar ekonom klass bilan parvoz qilgan. Shaxsiy boyligi 39.3 milliard dollarni tashkil qiladi. Bu shved fuqarosi Yevropadagi eng badavlat odamlardan biri bo'lgan edi. Biroq siz u bilan birga samolyotdagi ekonom klassda yoki IKEA kafesida birga ovqatlanmaguningizga qadar buni tushunmas edingiz. 1960-yillarda yuzaga kelgan isrofgarchilik davrida u ham bo'lgan. U dizaynerlar tomonidan yaratilgan kostyumlar kiyib, Porsche avtomobilini haydab yurgan. Ammo u o'zining boyligini hisobga olgan holda tezlik bilan juda tejamkor insonga aylanib qolgan edi. U bir necha yillarda oddiygina Volvo'da harakatlanib yurdi. Shu bilan birga u jamoat transportini ham inkor qilmas va ko'pincha avtobusda yurishni yaxshi ko'rar edi. Bu shvedning boyligi 39 milliarddan ortib ketdi, ammo u 40 yil davomida o'z vatani Shvetsiyada soliq to'lamay, Shvetsariyada yashadi. 2013-yilda Kamprad Shvetsiyaga qaytdi va kamtarin bir qavatli qishloq uyida umrining oxirgi yillarini yashab o'tkazdi. Wipro Ltd ning raisi Azim Premji
avval iste'molda bo'lgan avtomobillardan harakatlanadi va har doim o'z xizmatchilariga idoradagi chiroqlarni o'chirib yurishlarini aytadi. Shaxsiy boyligi 19.6 milliard AQSh dollarini tashkil etadi. U eng badavlat hind texnolog magnati. 72 yoshli bu odamning boyligi unga bemalol eng qimmatbaho avtomobillarda harakatlanishiga imkon beradi. Lekin u aeroportdan uyiga 3 g'ildirakli rikshada yetib olishdan hech ham hazar qilmaydi. Azim doim ekonom klassda parvoz qiladi. Avval iste'molda bo'lgan avtomobillarda harakatlanadi. Shuningdek, o'z ishchilariga idoradagi chiroqni o'chirib yurishlarini ham eslatib turadi. Epic System asoschisi Jude Faulkner hashamatli hayotga qiziqmaydi. Shaxsiy boyligi 3.7 milliard AQSh dollariga teng. Bu ayolni Epic Systemga asos solgan 4-chi dasturchi deb atashadi. Bu dasturiy ta'minotni sotadigan xususiy tibbiy kompaniyadir. Kompaniya 1979-yilda 70 ming AQSh dollariga teng sarmoya bilan tashkil etilgan. Kompaniya tezdan muvaffaqiyatga erishdi va o'z asoschisini milliarderga aylantirdi. Biroq 74 yoshli Jude hech qachon o'zini ko'z qilmagan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, oxirgi 15 yil ichida bu ayol bor yo'g'i 2 ta avtomobil bo'lgan. U 30 yil eri bilan birga AQShning Wisconsin shtatidagi Madison shaharchasi yonidagi uychada yashab kelgan. 2015-yilda bu dasturchi ayol o'z boyligining yarmini xayriya ishlariga sarflashga va'da berdi. U quyidagi mazmunda maktub ham yozdi. Men hech qachon badavlat yashagim yoki milliarderga aylangim kelmasdi. Menga hashamatning keragi yo'q. Men boshqa odamlarning sog'lig'ini saqlash, oziqlanish, turar joy va issiqlikka imkoni bo'lish uchun pul sarflayman degan edi.